jungle. Biz Buxoro viloyatini Oromiddan tumanida jannat onajonimizni farzandlar nomidan xursand qilish uchun yo'lga chiqdik. Obunachilarimiz, biz katta qo'rg'ondan Buxoroga alangalik salomlarni, sog'inchli guldastalarni va eng asosiysi mehrni, muhabbatni o'zimiz bilan birgalikda olib bormoqdamiz. Siz kuzatishda davom eting, nafaqat Buxoroga. Siz chaqirgan tomoningizga biz borishga tayyor, o'tishga tayyormiz. Boshu bismillahi rahmanir rahim. Har baloyu har qazodi asrasin sizni bizni xudoyim. Assalomu alaykum mehri daryo qalb osmon qalb quyoshlilarimiz. Qadamingizga hasanotlar bo'lsin. Sizni diydorlashtirganimizdan bahoyatda xursandmiz.
Assalomu azizlar, assalom do'stlar, assalomu alaykum, pok zaqalb egalari. 2022 yil 10-dekabr sanasida o'zlarining tavallud ayyomlari, shukrona kunlarini nishonlayotgan Hanifaxon onajonimizni tabriklash maqsadida bu mening onam ko'rsatuvidan Buxoro shahriga tashrif buyurganmiz. Biz esa oralaringizda mehri daryo qalbi osmon xonadonni ko'rki farishtasi jannat malikasi Hanifaxon onajonimizni izlab yo'qlab turibmiz. Bitta gudras qarsagilar bilan ulama davramiz markazga taklif qilamiz. Aziz onajonimiz, Hanifaxon onajonimiz siz nima bo'lasiz? Onajon, bugungi unutilmas kuningiz, betakror oningiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo xursandchiliklarga lim-lim bo'lsin. Onajonim, surprizlar kutganmidingiz? Surpriz kutgandingiz? Samolyot kutganmidingiz? Vertolyotmi, ona? Biz keldik bugun fazli xonadoningizga. Ona, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Har kuningiz baxtga, omadga, quvonchga to'lsin. Bu mening onam ko'rsatuvini kim chaqirishi mumkin, ona? Farzandim. Bor, yo'g'i, 7tagina farzandingiz bor ekan. Qaysi biri? Gulshan. Gulshan opamiz yana kim bo'lishi mumkin? Qizlarim ko'p, 6ta qiz. Bor, yo'g'i, 6tagina qiz, 1tagina o'g'illar bor. Ona Xudo suygan bandasiga o'g'il qiz beradi. Xudo suygan bandasiga o'g'il qiz beradi, unga qo'shib quvish davlat nom tuz beradi. Bugun davralarning o'rtasida so'z beradi, Xudo suygan bandasiga o'g'il qiz beradi. Aziz onajonim, bugun haqiqatan ham sizga Gulshanoy opamiz o'zlarini sezdirib qo'ydilar-da. Rahmat. Yuzga kirsinlar deyaptilar, demak, qanday bildingiz aynan Gulshan opamiz sizga tabriklar yo'llaganlar? Ko'ydi sezdi. Onani ko'ydi sezadi, izlari bejiz emas, ayolning baxti nimada deganda? Farzandim baxtida diye bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebratuvchi sizdek aziz onajonimizni bugun Samarqandul azim shahardan yo'qlab keldik. Yo'l yurdik, yo'l yursak ham mo'l yurib, mehrimiz ila xonadoningizning aziz mehmoni bo'lib mashhur dargohga tashrif buyurdik. Eng avvalo qo'limizdagi ushbu Samarqand donlarini sizga berar ekanmiz. Allohimiz sizni rizqingizni ulug' qilsin. Martabangizni ulug' İmoningizni, bot g'ururingizni basalomat. Yaratgan Alloh bergan umrni faqat xursandchiliklarda o'tkazing. Bitta qarsagilar bilan Samarqand shirmaylarida topshirib qo'ying. Yo'lda aziz bo'ling. Endi esa aziz farzandlarni dildagi nomlarini va chiroyli hadyalarni taqdim etamiz. Thank you.
onajonlarimizga bugungi tavallud tayyomlari shukrona kullarim bor bo'lsin. Onajon qalbingiz quvonchlarga to'lsin. Hali jondan aziz farzandlaringiz sizga gul berdilar. Qarab tursam, guldan ham chiroyli bo'lib turibsiz. Hali to'yingizga maxsus guldastalarni to'shadilar. Ona, ushbu guldastalar muhabbat bog'idan siz uchun saralab terilgan. Hali 7 farzandingizdan 8-da ta'rif so'radik. Xalifaxon onajonimizni ko'rmaganmiz, bilmaganmiz, tanimaymiz. Ona esa qanaqa inson deganimizda barcha farzandlaringiz ko'zlarga yosh olib, yemay yedirganimiz onamiz. Kiymay kiydirganimiz onamiz. To'ymay to'ydirganimiz onamiz. Tillari boshimizda allalar aytib, parvona bo'lgan ham onamiz. Bir qo'li bilan beshikni tebratdi, bir qo'li bilan dunyoni. Onajonimiz otamizdan qolgan yodgorimiz, chiroyligimiz dedilar. Mehr osmonida bir tulinmoqim. Boshimda parvona yolg'iz panohim, qo'llarim ochilgan ko'kta nigohim. Onajonim, jonim onam, umr bersin sizga Allohim. Qarsagilar jannat farishtasi go'zal onamiz uchun. Rahmat. Ana shu chiroyli guldastalar aynan onajonimiz uchun. Qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Barcha yaqinlar, farzandlarni eng chiroyli sovg'alari onajonimiz uchun armon bo'lsin. Endi 2 daqiqa izmi mehmonlar bezovta qilmay turasiz. Onajon bilasizmi? Hali Fazliddinjon chiroyli so'zlarni aytdilar. Biz mana shu Buxoro viloyati aynan Romitan tumaniga kirib kelar ekanmiz. Sizni ismingizni topolmasak-da, ammo qo'shnilar o'rtasida o'zingizni nufuzingiz, obro'yingiz, e'tiboringiz bor ekan. Farzandlaringizni martabalari hayotda topgan o'z o'rnilarini bugun mana shu mahallaga kelib turib bildik. Buni orqasida esa sizni zahmatli mehnatingiz yotibdi. Tunlar bedor, orom olmay, tunlarni tonglarga ula. Oyna sho'rasiga dardingiz ilib, Allohdan omonlikni so'ra. Eng so'nggi ilinjingiz, dardi tashvishingiz farzandim, dilbandim tinch bo'lsin deya bolam dedingiz. Chaqam dedingiz umringiz adog'im. Mehnatdan yorilgan qo'li qadog'im, birda oyimsiz, birda suyanch tog'im, onajonim. Siz boyligimsiz, siz meni chiroyligim deydi bugun ana shu 7 nafar farzandingiz. Onajonim hayotga kelar ekanlar, biz dunyoga kelmasimizdan ham boshimizni silaganlar, yo'llarimizga chiroq bo'lib ulg'aysin deb, bolalarim kami ko'z ko'rmasin deya chekkanlar firoq. Onajonim, jona jahonim, duo qo'yim, chin mehribonim. Jannat sizni poyingizda bo'lsa, yomonlikni tilaysizmi o'z bolangizga? Onajon, sizni ranjitsak kim bo'lamiz axir? Siz dunyo turguncha turing onajon, doimo esosimizda, ardog'imizda bo'ling onajon. Aslida sizni judayam judayam yaxshi ko'rishlarni barcha farzandlaringiz sidqi dildan his qilar ekanlar, ammo dilimizdagini tilimizga chiqara olmaganmiz. Qarang, bizga dunyoni bergan, biz tug'ilmasimizdan duolarda cho'miltirib, Allohimdan bizni omonligimizni tilagan, oydan ortiqlab kundan qo'riqlagan onajonimizdan qarzimiz judayam ko'p. Arzimas sizni yaxshi ko'ramiz degan so'zni aytish uchun bizda gohida jur'at bo'ldi, gohida esa yo'q. Qarangki, bizni yemay yedirib, kiymay kiydirib, birovdan kam bo'lmasin bolam deya oylardan ortiqlagan, ortiqsayam bolamga, ko'tiqsayam bolamga, axir bolamni baxtini ko'rmasam nega keldim bu olamga deya har bir baxtli onani chaynab turgan nonini, hatto ilinib turgan jonini ham bolasiga baxshida aylagan bizni duogo'y farishta onajonimiz bor. Ularga biz ta'rifni beramiz shunday. Qaniydi, qo'limizdan tabiat kelsa abadiy yetardik onamiz umrida. Mayli,
mayli onajonimizga qo'shib bersin. Bizga qilgan yillar davomida zahmatli mehnatlari evasiga bizni umrimizni onajonimizni umrlari uzun bo'lsin. Biz ularni juda ham yaxshi ko'ramiz yana. Ayting, onam hech qachon yig'lamasinlar. Chunki onalar kulsin, onalar kulganda dunyo yorishib ketadi deyishadi. Onamga kulish juda ham yarashadi. Allasiga alishmasman dunyoni. Menga bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni bir tomchi yoshiga yoshlansa ko'zi. Onajonim, dunyodagi eng jannati, eng mehribon farishta onalar degan satrlar bugun barcha farzandlaringiz nomidan jarang topdi. Rahmat. Qarshi qarsanglar siz uchun. Albatta, bugun mehrni, muhabbatni, oqibatni, sadoqatni barchamizni ko'nglimizga birday joylagan. Qizlarni malikadek, o'g'illarni shohdek saylagan. O'zlarini unutib faqat va faqat bizni o'ylagan Xalifaxon ayajonimiz endigina 74 ga kirdilar. 80 da sakrasinlar, 90 bilan to'qnashsinlar, 100 ga kirsinlar, yonimizda hammadan chiroyli, hammadan go'zal bo'lib davru davron sursinlar dedilar. Hali Gulshan opam aytdilarki, onam juda ham bir xokisor ayol. Onam jannatni farishtasi dedilar. Termulib qizlarin qoshi ko'ziga. Qoshiga ismalar qo'ymagan onam bolalik cho'g'lari baxtli o'tsin deb o'zi bolaligiga to'ymagan onam dedilar. Bugun hali sog'a olish masalasida barcha farzandlaringiz bilan suhbatlashganimizda aytdilarki, onamiz ham yosh edi. Sochlari uzun, go'zal qiz edilar. Birimizga chiroyni berdilar, birimizga yoshlikni berdilar. Sochlari oqardi, yuzlariga ajin tushdi. Qani edi, ani endi hayot charxpalaga aylansa, onamizni yana o'sha 18 yoshlarga qaytarsak. Lekin biz uchun hali ham onam go'zal, hali ham sarishta, farishta dedilar. Onamizni chiroyli tushgan suratlari bor. Mana shu suratni eng katta hajmda qilaylikki, zeroki chiroyligimni, go'zalimni, jannatimni umrlari behuda ketmadi. Onajon, kulib turgan ko'zimizdasiz. Onajon, urib turgan yuragimizdasiz deya onamizni suratlari tushirilgan maxsus portretimizni Guldiroz Qarsagiylar sadosini topshirishimizdan iltimos qilamiz. Farzandlarni birini siyratingiz, birini esa suratingiz bilan bezab qilib siz umringiz bejiz ketmadi. Endi aziz Xalifaxon onajon, 74 bahorni qarshi olibsiz. 75 bahorni. Men sizni yoshartirgim kelsa 75 deganlarni bugun 18 ga qaytaramiz xudo xolasa. Aslida ayol kishilardan yosh so'ralmaydi, chunki ular bizni go'daklik chog'imiz kabi 100 ga kirsak ham, 70 va 80 ga kirsak ham bolalikdek seva olgan. Dunyoda benazir mehrni tarqatib shu dunyomizni baxtga, muhabbatga to'ldirgan siz emasmi aziz onajon? Umidingizim bo'lsin. Hozir navbatdagi sovg'amiz berilar ekan. Bu sovg'amizni bejiz farzandlari sizga taqdim etmayaptilar. Chunki shu bugungi kungacha onajonimizga chiroyli matolar olib berganmiz. Va xarir ro'mollarda sovg'a qilganmiz. Tilla tilavar, hamma narsalar bor. Onamga aslida koshonalar kerak emas. Onamga zibu zinat kerak emas. Biz farzandlarni sog'ligimiz, baxtli bo'lganimiz va ozgina e'tiboru chimdim mehrimiz bo'lsa bas. Chunki borini bizga baxshida aylagan duo-qo'y farishta onajonimiz bor. Har tong xonadonimizda azon dovushi eshitilsin. Bizning xonadonimizga Allohning nazari tushgani rost. Chunki osmonda farishta borligini kimdir biladi, lekin yerdagi farishta bu bizning onajonimiz bo'ladilar. Shunday ekan, o'sha xonadonimizga qut, barokat va barokat duolarni yog'dirib turguvchi ajoyib ushbu sovg'amizni taqdim etar ekanmiz. Har ko'rganlarda Allohning nomini dillariga zikr aylab,
İmanları mustahkem bolsun diye. Her seyirin evren kalçıram. Sağlamı boraya bulsun. Buxoroda sizde bitta ulug'im har doim mana shunday asl sovg'alardan olishdan charchamang deb niyat qilamiz. Bugun Xanifaxon onamizda quvonib, shodlanib, foizli go'sha guzar koshonaga ulug' niyatlar va qutlug' qadamlar bilan tashrif buyurgan Marziyaxon opamiz borlar. Bugun Xanifaxon xonamizga deydilar, tomirdagi qonimiz bir, tikan kirsa jonimiz bir, jonimga jon rishtasini bog'lagan jonim opam tavalluta yomin shukrona bo'lsin diye hatta quvonch yuzda tabassumla tashrif buyurgan opajonimizni oltin so'zlari armog'on bo'lsin. Keling, marhamat. Bayramlar muborak bo'lsin. Yo'llariga to'g'ri. Jiyalaringiz iltimos qildilar, xolam ikkovingiz gapirsizlar. Keling, yo'llardan kelib. Demur. Bilasiz, hozir ayni daqiqalarda onangizda onam bo'lsaydi deganlar qancha. Ona çoğunumun yüzlerini sizde kurdum. Çoğunum opam. Dedi çoğunumun korar gözleri. Yürer izleri sizde bor. Aha tomurumuzda konumuz bir. Sizden boşka. Mehribonlu suyancığım. Kimim bor diye. İki ağız. En çirayli dildeki nomalarını opa çoğunlarına bildirediler. Bir de karsa giyile bile. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Avvalo boraman shu Yanimni, hurmat qilib kelganlaringiz uchun sizlarga ikki dunyo saodatini bersin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Shu avvalambor Gulshan jonimni ishlariga rivoj bersin. Hurmat qilib ana shu onalarni shunchalik tabriklab turibdilar. Unga ham sog'lik tilayman, oilaviy baxt tilayman, farzandlarini qabulini ko'rsin. Ana shu kuyovimiz bilan qo'sha qarisi iloyim. Topkanı fakat yakışık kullarga buyursun. Olof, hiç kimden kam kılması yürüyüm. İkinciden şu apanını bugün tuğulgan kulları. Bu kişiye ben evvelen bu soğuklık bileyim. Biz bir otağınadan 9 farzand dedik. Ana bugün ikalamız ikta kız bo'ldik. Barcha o'tganlarimni Allohim o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Otağınamızni, apalarımız, akalarımızni ruhlari hamisha bizaga madadkor bo'lsin. Ayşe apam Allah bergan umurunu sog salomat gina bekam göz farzandlar ardog'da ko'rsinlar. Ashnay hamma vaqt hurmat e'tiborga bilsinlar. Hammalaringizga xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot. Rahmat. Rahmat, umringizdan bo'lsin ilohim.
jigarlarda mehr muhabbat oqibatlari bardavom bo'lsin. Bugun Xanifaxon onajon poyingiz ostidagi ushbu gullarni Gulshan opam ming bitta atirdan yasadilar. Inshaalloh onajonim 120 desam ozlik qiladi. 150 kirsinlar. Boshimda bosh bo'lsinlar. Nabira, evara, chevaralarda to'ylarda duolar qilib bileklere tutmasın diye niyet bildirdiler. Aslında insanın hayatında unutulmaz kulları cüde yapko. Lekin bugünküsü hamasından başkaça. Hazır onu canımız kutuma geldiler. Doğru mu fazla diyeceğim? Hazır kutulma geldi. Kalplerden kişiye yotken kişimeler bu sürprizimiz yoktu mu ken? Yok mu? Hayatçılarda. Ve fazlalarda ait ettiler dualarını. Birgeliydi. Bu da karşı giyiler bile guvahı bulamız. Hadi merhaba. Bacılarını, farzandını, huzurunu görsün. Soğuk olsun. Rahmat hamalarız ya. Soğuk olsun. Bayramın boyu bizim her kulları omatke, vaktke, konuşke tutsun. Bugün çiroyli ehtiromlarını, ezozlarını, mehrini, muhabbatını kursatken Gülşen Oy opamızını birlerge ming birsin, minglerge tuman birsin. Ona bor hayotta yaşaş boşkaça. Ona ne taftı yu? Mekhre başkaça. Eğ kırsa ham ki 60, 70, 80, 90, 100 yaş geçe. Ona bor hayotta yaşaş başkaça. Bugün dünyadaki vaxtli hayotunu, yaşaş vaxtını bergen Xanifaxon onamızge tavallu tayyumları şükranı kullarım bor ebusun deyimiz. Ani indi onacığım o hükümette kaçın oyuna gendiyiz? Hamma farzandlaringiz bilan o'qib qarta qachon yo'q. Qani o'ynamagan ekanlar. Bugun shu hodisani hammamiz birgalikda guvohini bo'lamiz. Hayotda karvon surib, davrada davron surib, bu kunda o'ynab kulib Xanifaxon ayajonimiz o'ynasin. Armonlarni o'ldirib, g'amlarini suldirib, eyvoh shu davrani to'ldirib Xanifaxon ayajonimiz o'ynasin. Qani omon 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 ey onajonlarimiz o'ynaydigan zamoni davri jannat onamizga muntazir. Sho'x yallalar Hofiz akamizdan, Ulug'bek akamizdan raqsga tushish jannat onalarimizdan. Marhamat. Marhamat hammadan raqsga taklifimiz. Dada canım benim, ana canım benim, alamda ikimiz yeganım benim. Biriniz devletim, biriniz cennetim, tükemezsiz uçun aytılar rahmetim. Biz üçün halde, bu açka külümde, 80-90'da yaşarım yürüyümde.
Niyetleri pok. Bu umur mehnette kulları kadok. Endigine yetmişke kirdiler. Soçlarda ok. Ona John, siz ne seviyomasam? Kim ne seviyomay deydi bugün? John izge John, reçitesini bollagen. John iz kızıyız Gülşenoy opamız. Bugün yüzlerge faizleri yerleşken karab dursam. Kızları, kelleri barca yakınları karışken. Endigine yaşları 74'ten hoşken. Aziz ayı John'ım. Tavallı tayo mişkronu kriz bora busun ona bugünkü xursandchilikdan quvondingizmi? Nechi yoshga yoshardingiz? 15 yoshga. Yoshardingizmi? 15 yoshga. Alloh har doim sizni yoshlik, go'zallik, nazokat, latofat ta'kidlasin. Ona mana shu 7 ta farzandingizni nomidan bitta savol beraman, javob berasizmi? Javob beraman, balam faqat pul so'ramasang bo'ldi deyaptilar. Pul so'ramayman, onajon savol beraman. Aziz onajon, chiroyligim, go'zalim, umrimizning bahorimisiz, yozimisiz? Ayting onajonim, bergan o'qishingizga rozimisiz? Onajon, boshingizdagi oq sochlarga sababkorman. Roziman Gulshodam, barcha farzandlarimning dunyoda eng baxtiyorman deydi 7 ta farzandingiz. Ona rozimisiz? Roziman. Ana ona rozi, xudo rozi. Bitta qarsak yeylar bo'lsin onamizga. Albatta farzandim jon hozir barlarga bosgancha hayajonda yonoqlari yonib turgan. Bizni aynan Buxoro sharif Romita tumaniga aziz mehmon bo'lishimizni istab, xonadonlarga tashrif buyurishimizni xohlab turgan, har birishimizdan kamarbasta bo'lib turgan Gulshanoy opamiz, dunyolari kerakmas, yonimda bo'lsalar.
acilleri yarışken hoş çıralıgım. Şarlıgım bir dünya cilmayıp kılsa, onun için onun cennetimdir. Ona devletim diye hayıcımda yanaklar yanıp durdu. Eğer karar durma da ona hemen savaldı Fazlıdin Can. Sizge biri yaptı. Maniyse savallı bir gün geldi Gülşenay opamızge. Gülşen opa, böyle siz onalarımızda trigide kadrige yetişimiz gerek. Orangizda onam bo'lsa-da degan qora ko'zlar qanchadir. Kimdir bu dunyoga kelib onasini qadriga yetdi, kimdir esa yetmadi. Kimdir onasini ardoqladi, kimdir esa qariyalar uyida ko'zlarini mo'ltiratib qariganda suyanchidan ayirdi. Shunday ekan, oxirgi marta qachon onajoningizga yaxshi ko'raman deb aytgandingiz? Doyum. Bugün ham bitta aytdim. Bugun ham ona jonim sizni juda ham yaxshi ko'raman. Hakikaten arzimagan bir so'zi, lekin mana shu so'z uchun onalar borini berdi. Onachon, siz suyansangiz tog' bo'ladigan farzandlaringiz bor, bilasiz? Qizni Alloh ham berar ekan, qiz saqlaguncha tuz saqla deydi. Bularni oq yuvib, oq tarar. Turmushga o'zatishni o'zi bo'lmagan albatta. Zahmatlaringiz bor. G'iybat o'mishmishlar. Qolaversa, bugun mana shu nozikkina yelkangizda matona, jasorat yukini ko'tarib, sabrdan to'n kiygansiz. Bir qo'lingiz ila beshikni, bir qo'lingiz bilan dunyoni tebratdingiz. Aslida bugun bundan ham ortig'iga arziysiz. Haqlisiz deydi bugun barcha farzandlaringiz. Demakki, ikkinchi hayotingizda farzandlar ardog'ida rohatida rohatlanib, mehr va muhabbatingiz tantana qilgan kun muborak bo'lsin. Qarsa cho'gan so'laga rahmat. Ona, inson barcha narsadan to'yish mumkin. Urib turgan nonidan, chaynab turgan nonidan, har lahza har onidan to'yish mumkin, lekin hech qachon farzandlarni mehriga muhabbatiga to'ymaydi. Bugun barcha 7 ta farzandlaringizni mehrlari, muhabbatlari tantana qilgan kun, bayram bo'lay bo'lsin. Bugun mehr bilan izlatgan, chiroyli so'zlari ila qalbingizga orom baxsh etgan barcha farzandlaringizni yaratgan Allohim o'z panohida asrasin. Bugun mana shunday Buxoro shahriga, Katta Qo'rg'on shahridan tashrif buyurganmiz. Allohim qutlug' qadamimiz, onajonimiz bugun 74 yoshga kirganlarda yetdi, 100 yoshga kirganingizda ham onajon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, baxt bo'lsin deyish vaqti nasib etsin deb qolamiz. Bugungi Qanipamon ayajonimizni tavallud ayyomlari tushirilgan oltin tasvirlarni YouTube, Telegram, Instagram kanallarida Nilufar Vlogis deya qidirasiz. Bugungi unutilmas kundan bahramand bo'lasiz. Albatta, Fazliddin Jon so'zimiz so'ngida mana Buxoro sharif aynan Romitan tumaniga kelib, bu xalqni shunchalik mehmon do'stligini va halolligini tushunib yetdim. Shunday ekan, Gulshan opa, bizni chiroyli mehmon do'stligingiz va shirin mehrli nigohlaringiz ila qarshi oldingiz. Biz yeb yerini kamaytirgan bo'lsak, Alloh biringizga ming bersin, mingingizga esa tuman bersin. Inshaalloh keyingi davlatingiz onajonimizni Allohning baytini, payg'ambarimiz ravzalarini ziyorat qilishlikka buyursin. Yaratgan Allohim sizni shunday baxt bilan siylasinki, biz ham kelib mana shunday shukuhli onlarda hojivona to'ylar muborak bo'lsin deyishlikka yetkazsin deya yaratgandan so'rab qolamiz. Va shunday ekan, aziz muhtaram aziz mehmonjonlar, barchalaringizni xonadoninglarda ko'p barokat osmondan tushayotgan yomg'irlardan yog'ilsin. Baxt, tinchlik, xotirjamlik esa har bir xonadonda hukmronlik qilsin. Bugun 74 bahorni qarshi olib turgan aziz onajonimiz 150 yoshlarga kirganlarda ham qatorimizdan xato bo'lmay onamizni muborak bor etish vaqti barchamizga nasib qilsin. Onamizni asrasin ming bitta panoh, onamizni asraganni asrasin Alloh. Demak, xayrlashmaymiz. Ko'rganda ko'rishguncha har biringlar Allohga omonat sizlar. Salomat bo'linglar. Endi Fazliddin Jon hozir yakunlamaymiz. Qarayki, bugun o'z sozining ustasi bo'lgan professional sozanda yigitlarimiz bor. Va albatta, Buxoroning asl farzandi. O'zining ohaynabop kuy-qo'shiqlar bilan katta kichik to'ylarda birdek kamarbasta bo'lib turgan shirali ovoz sohibi Ulug'bek Jon
akımız hanış eylesin. Bir çürelik hanışları vursun o. Davramızda bir kubarla çıkıp onu canımız oynasın. Rahman. Merhaba, hamurlasın çakışıklarınız. Hala gelin ona. Bana bir bağ.